Çıbır, skripka ingisi yönüm demez. Lekin siz hava trolmeyin. Tüm yatışı bile bunu kadar böyle. Ahır, siz ne orada ingisi şu skripka mingi döyüm hamurak bulken. Bunu bile siz koy. Ayı. Ayı. Dinçlik mi bana? Felaket. Vay. Kanaka felaket. Senince gapir. Gapir. Nima? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Gapir. Gapir. Avto falokat oyi. To'lqin ham. Kelin ham. Uch joy ham. Yo'q. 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 Bolam. Yo'q. Thank you.
Yaş çalalar mı kim ben? Bilmesem, yenem heyecanlen yapman. Assalamu kızlar. Aleyküm assalam. Tayyor musun? Kale. Sultan eke, bilmedim. Keçesi bilen asabileşip çıktım. Ne mage? Keçe yolda bir kız bilen uğraşıp kaldım. Kim aytı beremen? Tushunarli, men ketdim unda. Senga omad. To'xtang. Chalishimni ko'rmaysizmi? Meni hozir darsim bor. Qolaversa, hali nechinchi bo'lib chalishing aniq emas, to'g'rimi? Agar ertaroq darsdan chiqsam, ulgursam kiraman. Mayli. Sizlarga omad qizlar, xayr. Xonzoda xon. Labiz Zohida opa. Yordam bersiz, aytgan pulingizni beraman. Opajon. Agar qizingiz haqiqatdan ham yaxshi chalsa, men gaplashib o'tkazib berishim mumkin. Lekin o'zi yaxshi chala olmasa, uzr. Qo'limdan hech narsa kelmaydi. Qizim skripkani juda ham yaxshi chaladi. O'qituvchisi Dilepa, tanisangiz kerak. Voy qizim, maqtagani maqtagan. Juda ham tajribali ustoz. Gülerdi, en yakşı skripkaçı meni kızım. Hah, Rostam. Mayli, ertege geplaşıp koraman. Kız engiz zor çalalmasa, aksip kalmasa boldı. Uyalıp kalmayı da. Oy, umri izden bareket apin sinlem. Siz geplaşın, hop mu? Lekin, opa. Vada bergen pulumunu şunda o boraman. Hop, opa. Bareket kılıp. Hop, rahmat. Sozlab olay buni. Telefonim qolib ketgan. Kela qolsa-chi. Munisaga qo'ng'iroq qildingmi? Qildim. Yo'lda ekan. Kechikmasa bo'ldi-ku. Nima qop ketmasa, hali vaqt bormi? Ha, uf, hozir boshlanib qoladi. Keling, hayajonlanib. Salom qizlar. Keldingmi? Shunaqa shoshdim. Zilola opa shu yerdalar. Zilola opa ichkariga chaqirib qolishdi. Rohila qari, haligi qiz keldi. Qaysi qiz? Uni taniganlar shuni yetadi deyshyapti, yaxshichalar ekan. Voy. Bu o'sha-ku? Qaysi? Kecha men bilan urushgan qiz. Assalomu alaykum. Yutadi deysan. Va hurmatli mehmonlar, ijozatingiz bilan. Dildora sen birinchi, Munisa uchinchi, men esa yettinchi bo'lib kirar ekanman. Qayerdan bilding? Birinchi raqamli ishtirokchi. Ichkarida. Taklif. Bilet tortishdi. Said va Dildora. Uchinchi kurs. Qizlar, omad tilanglar. Omadingiz hammasi yaxshi bo'ladi, ketdim. Mayli, bora qol. Gittik. Heyecanlanıp arkaya gitti.
tortyapti, sezdingmi? Tempidan tushib ketdi. Hayajonlanyapti. Uf, men ham diyora. Ey Munisa, tinchlan. Menga qarachi. Hayajoningni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qo'lingdan keladi. Tushundingmi? Skripkani chiqarmaysanmi? Men hozir kelaman. Qayerga? Tez kelaman. Bo'pti, kechikma. Xo'p. Munisa Rahimovacha. Hozir keladi. Siz dugonasimisiz? Ha. Hakamlarning oldiga kiring. Notasini topisha olmayapti. Xo'p, borarsiz ha? Ha. Uzr, shu skripkaga qarab tura olasizmi? Lekin men sahnaga chiqib ketishim mumkin. Dugonam hozir keladi. Hozir ko'rdingiz-ku men bilan turgan qiz. Iltimos. Chiqqunimcha mayli, qarab turaman. Shu yerga qo'yib turaman. Ha, mayli. Rahmat. Jamila, mana buni ushlab tur. Men hozir kelaman. Voy, meni skripkammi? Ha, sizniki. Dugonangiz tashlab ketdi. Rahmat. Nima qilmoqchisiz? Eshitdim. To'g'risi, birinchi kuyini eshitdim, yaxshi chalding. Qayoqda? Mayli, nima bo'lsa bo'ldi. Diyora qani? Bilmadim. Shu yerda qoluvdi-ku. Ha, bu boladan keyin senmi? Ha. Skripkang qani? Diyorada. Diyora qayoqqa ketdi? Endi uni qidiramizmi? Dildora chiqdi. Diyora? Ha, chiqdi. Qalay? Qo'ysang-chi, o'zimga unchalik yoqmadi. Skripkam qani? Uni mana bu yerga qo'ygandim. Diyora, voy, ana u bola qani? Sahnaga chiqqan bolani aytyapsan? Ha. O'shami? Ha, o'sha. Skripkani o'shanga bergandim. Tushunmadim. Kechirasizlar, sahnadagi yigit sizlarga skripka tashlab ketmadimi? Yo'q, biz ko'rmadik. Qanaqa bola? Shu yerda turganiga skripkaga qarab turing deb tashlab ketgandim-da. Ko'rmadik. Skripkam yo'q. Axir, menikida chalsang ham bo'ladi-ku. Yo'q, chala olmayman. Tushunaman, lekin boshqasida chala olmayman. Tushunib turibman. Balki ana u bola chiqsa topilib qolar. Kutaylik-chi. Hammasiga men aybdorman. Tashlab ketmasam bo'larkan. Shu boladan keyin chiqishing kerak. Nima qilasan? Menikini chalib tur. Shoshma. Men Zilol opaga aytib navbatingni surdirishga harakat qilaman. Ungacha sizlar skripkani qidiringlar. Ha. To'g'ri. Boraveraymi? Balki topilib qolar ungacha. Bo'pti. O'zingni qo'lga ol. U yaxshi chalyapti. Yaxshi. Thank you.
Demek nasip kılmadı. Ne mi nasip kılmadı? Konservatoriyada okuş. Ne mi buna kadıysa? Şimdi de. Bugün Kore'de yutuşum şart dedi. Dildora, çünkü okuşa kırsam. Fakat devlet grantı asosda kırışım mümkün. Tog'amni qiynolmayman. Oxirgi payt shundoq ham ishlari yurishmayapti. Soliqlari ham joyida emas. Qanaqa qilib hozir ortiqcha yuk bo'lib, shartnoma asosida o'qishga kiraman aytgin. Ko'rikda yurganimda imtiyozli ravishda kirardim. Muniz, bo'ldi, chuqurlikka tushma. Mana menikida chalib ko'r, balki qo'ling tushib qolar. Chala olmayman-da. Tushmaydi qo'lim baribir. Ha, sen harakat qilib ko'r. O'zi kecha dorixonada qoldirmasligim kerak edi. Mayli endi. Ana, tugadi. Endi seni chiqishing. Menikini ola qol. Nimangnidir yo'qotib qo'ydingmi? Sen bu seni ishingmi? Nima? Skripkamni sen olgansan, to'g'rimi? Yo'q. Ola qol, umuman chiqmagandan ko'ra. To'xtang, haligi. Nima? Mana bu qizni skripkasi sizdamidi? Mana boya o'zi oldi-ku. Voy. Nima? Men? Ha? Men oldimmi? Ha? Qachon? Boya? Qanaqasiga? Al, Dildora, qachon? Endi nima qildim? Ma, menikida chalib tur. Muniz, bo'la qol. Chiqishing kerak. Yo'q. Mana bu sizniki. Xudoga shukr, topildi-ya Muniz. Qoyil. Navbat Rahimova Rohilaga. Rohila, sen chaqirishyapti. Mendelson. Konsert. Nima? Bo'la qol, rostdan. Rahimova Rohila, marhamat. Omad. Iya, o'zgartirishdi. Sen chiqishing kerak. Yurtimizda thank you.
Bo'ldi. Keyingisiga o'ta qoling. Munisa unaqa emas, ber men ko'rsataman. Sizga ham o'xshamadi-ku? Ha, o'xshamadi. O'zi buni qanaqa qilib chaladi? Oyam menga aytdilar-ki, birinchi notalarni bilish kerak. Keyin men buni o'rganish uchun buvimga musiqa maktabiga boraman deb aytdim. Musiqa maktabiga borasanmi? Unda men ham boraman. Birga skripka chalishni o'rganamiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Men ham boraman. Diyora, onu ko'ngli joyiga tushdi. Bir amalla deydildi. Uni biroz kayfiyati tushib ketdi. Bo'ldi. Tayyormisan? Yaxshi. Hayajonlama, xo'pmat. Ana, seni geling. Bo'ldi. Hammasini esdan chiqar. Omad. Sahnaga Rahimova. Jurnovas qayerda? O'sha yerda, zalda. 1-chi qatorda o'tiribdi. Zalda ekan. Hayajonlamagin, xo'p. Munisa xon, marhamat. Munisa, ahamiyat bermang, yana qol. Xo'pmi, hayajonlanma. Bo'pti. Ish qilib adashib qolmasin-da. Yaxshi o'tadi. Nima dedi? Munisa Rahimova dedi. Munisa? Thank you.
Zor çıktı. Tebrikliyim var. Zor çaldın Muniz. Ha. Aynı kızı. Ana bu avuç pallası çalgene zor çıktı. Uşu joyu mu? Uşu joyu da miyim hem tasarlanıp gittim. Rasa yoktu. Ver, skripkanı salamız joyu ki. Zilalı pamını kıdırayılık. Kim getemiz? Yaşama. Zor çaldın. Bana bunu sal. Dildora, sen juda hayajonlanding. Munisa yaxshi chaldi. Zilola? Ha. Bu seni o'quvchilaringmi? Ha, ustoz. Men o'quvchilarim. O'zi litseyni o'quvchilari darrov bilinib turadi-da. Ha, to'g'ri. Seni isming Munisami-da? Ha. Barakalla. Ancha muncha mehnat qilibsan. O'qishga kirsang, o'zim seni tanlab olaman. Qarshimasmisan? Yo'q, albatta. Juda xursand bo'lardim. O'zi bugunning yulduzi sen bo'lding. Rahmat. Sen ham chakimassan. Rahmat, ustoz. Barakalla. Ha, aytganday. Zilola? Ha. Ha, bizga ishga o'tmaysanmi? Shahnoz opang nafaqaga chiqdi. O'zi seni tavsiya qilmoqchi bo'lib turuvdim. Rahmat, ustoz. Lekin litseyda... Ha, unda... Litseyda ham o'rindosh bo'lib ishlayverasan. Yaxshilab o'ylab ko'r. Javobini menga aytarsan. Xo'p bo'ladi, ustoz. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat. Xo'p. Men shu insondan tahsil olganman. Ajoyib ustoz. Sizni ustozingizmi? Ha. Munisa, sen ham men kabi ustozimni nazariga tushding. Kimligini bilasan-a? Ha, albatta. Qahramonjon Ahadov bo'ladilar. Ha, to'g'ri. Yurtimizni eng mashhur skripkachi ustozlaridan biri. Ustoz, takliflariga rozi bo'lasiz-a? Nima? Ha, ha, rozi bo'ling. Nega? Joningizlarga tegdimmi? Mendan qutulmoqchimisizlar? Yo'q, nega ustoz? Sizni qo'yib yubormoqchi emasmiz. Litseyni bitirishimizga qancha qoldi? Hech qancha qolmadi. Shunga biz bilan konservatoriyaga o'ting deyapmiz. To'g'rimi, Muniz? To'g'ri. O'zi kechaga siz oldingizga kelib turmoqchi edik. Ha. Shunaqa deng. Ustoz. Mayli. Sizlar avval bitiruv imtihonlarini yaxshi topshirib olinglar. Keyin gaplashamiz. Ha, sizlarni. Demak, 10 ta qatnashchilarimizning hammalari qatnashib olishdi. Men o'zimga belgilagan ekanman. Sizlarga qaysi bir ma'qul bo'ldi? Men eng yuqori balga ma'qul topgan qizimiz bu 4-chi raqamli qizimiz ekanlar. Mana shu qiz 4-chidagi yaxshi ijro qildi. Men ham belgilab qo'ygan ekanman. Men 4-chi raqamli qizimizni 1-chi o'ringa qo'ygan ekanman. Demak, shu qizni g'olib deb e'lon qilamiz. Siz nima deysiz? Shunaqami? Shunday. Ma'qulmi sizga ham, domla? 4-chi bo'ldi. 4-chi. Qosh. Mana shu shekilli. Ana. Ha, bo'lmasa keyingilarga o'tamiz. Mayli. Rostdanmi, Xonzadaxon? Ha, rost. Voy, Xonzadaxon, o'zi mo'rjali sizdan. Baraka toping. Rahmat, yaxshiliklaringizga qaytaryasiz.
kelsek bo'lar. Qachon? Qayerda uchrashamiz opa? Voy qayerga desiz o'boramiz. Hozir dadasi bilan eltamiz. Mayli, unda qo'ng'iroqlashamiz. Siz bizni sevintirdingiz. Alloh sizni sevintirsin. Rahmat opa, ko'rishamiz. Ana. Dadasi. Ne o'sha tomaydigan ish bormi o'zi? Nima bo'ldi? Mana bo'ldi, birinchi o'rin qizimizniki. Yo'q, hazillashma. Rost.